Navbatdagi liftimiz tayyor bo'ldi. Xo'p, 630 kiloli, 630 kiloli, 1000 kiloli liftlarimiz Muzaffar maskanining liftiga qo'yildi. Liftlarimizni dizaynlari, bir tonali liftimiz. Аварийный deb potoloklari, bu yog'i pomni zerikani ishlashlari, hamma yog'ida chiroyli chiqqan. Xo'p, bunisini kichkinasini bitta ko'rsatamiz. Xo'p, kichkinamizni. Kameralar o'rnatilgan и dispetcher bilan bog'lanish uchun buni прямой bosib, прямой dispetcher bilan bog'lanish uchun. Liftlarimiz ko'rinishi. 17 qavatliga o'rnatilgan.